Уже yopiluvdim. Vaqtida berish kerak-da pastni. Tramam borda, bo'lmasa to'g'ri tepardi. Rat, qaravering. Mani bolalar o'ynolmaydi deb o'ylayapti. Men zo'r o'yinchiman. Просто oyog'imda tramam borda. Bo'lmasa mana shu joydan turib ham tepib tiqib boraveraman aka. Va удар tepishmi? Shunaqa o'ynashim bo'ldi. Bolalar удар iga boriga tepinglar sizlar. Давай. 7-2. Ye, golga o'ynash. Men golga hisoblamayapman. Mana golga o'ynash. Mana 7-3. Ye, ye, qo'pol o'ynashmi? Bo'ldi, endi ko'ramiz. Qo'pol o'ynashi. E, shtraf bo'lsa oling. Yo'q, shtraf emas, o'ynanglar. Bolalar qo'pol o'ynash ekan, давай. Menda travma borda, bo'lmasa zo'r o'yinchiman. Bular men o'ynolmaydi deb o'ylaydi. Va ugl bo'ldi, bittasi barda tursin, bitta odam, bo'lmasa tiqib qo'yishi mumkin. Bitta o'yinchilar qaranglar, hech narsa qilolmaydi. Ichi bilan to'xtat to'pni, ichi bilan. Oson u. Kim o'ynayapti buni qolib? Max yugurmaysan, pas berdim senga. Ya pressing qilinglar, olib qo'yasan to'pni olib qo'y. Orqa oldidan shu edi o'yinchilar, oldiga o'tib ol. Ya bitta odam ushlab olinglar, bo'ldi, yopiladi o'yinchi qol. Voy, deb.